Bismillahir Rahmanir Rahim derslerimizi devam ettiremiz. Haqlun bu dala degani. Hop, haza haqlun bu dala. Huwa akhdaru u yashil. Huwa u degani akhdaru yashil. Zalika baytuna, zalika ana u degani. Baytuna bizning uyimiz. As-sama'u zarqa'u. Osmon zangorarang. As-sahabu bayda'u. As-sahabu bulut degan. Bulut bayda'u oqdir. Xo'p, as-sahabu bayda'u bulut oqdir. Fis-sama'i osmonda xatatifu. Xatatifu qaldirg'ochlar. Ha'ula'i sauda'u bular qoradir. Al-awraqu zarqa'u aydan. Varoqlar ham, ya'ni barglar ham zangoridir. Man ham aydon, barglar ham zangoridir. Al azharu gullar degani safrou yashil va hamrou va qizildir. Xo'p, haqlun dala, samaun osmon, samaun bu yerda tashdid xato tushib qoldi. Samaun osmon, sahabun bulut bu yerda ham tashdid bo'lmaydi. Azharu gullar, xatatifu Azharun bo'lish kerak tanvin bilan gullar. Xatatifu da tanvin bo'lmaydi. Qaldirg'ochlar avroqun bu barglar. Xo'p, vazifa. Yuqoridagi matndan ranglarni anglatgan so'zlarini bog'langan so'zlari bilan ko'chirib yozing. Bu yerda menimcha shu ranglar va yonidagi so'zni ham yozib qo'yasiz, deyaptilar. Masalan, huwa akhdar u yashil mana. Yashil ranglarini yozamiz. Bu yerda rang yo'q. Mana zarqo zangori bu ham rang. As-sama u bilan birga daftarimizga yozib qo'yamiz. As-sahabu baydou bulut oqdir. Xullas aytayaptilarki, rangni yozamiz va rang qo'shilib kelgan. Oldida keladimi, orqasida keladimi, shuni qo'shib yozib qo'yamiz. Mana nuqtada ajratib qo'yilgan hammasi. Mana al-azhar gullar safrou va hamrou. Mana shuni ham yozib qo'yamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.